Sizning tanangizda parazitlar mavjudligining 12 aniq belgilari. Hammaga salom. Bizning tanamizda barcha tizimlarning normal ishlashini ta'minlaydigan foydali mikroorganizmlar va parazitlar mavjud. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, jami aholining qariyb 95% bizning hisobimizdan yashaydigan va iste'mol qiladigan mikroorganizmlar bilan kasallangan. Ular uzoq vaqt yashaydilar va faol ravishda ko'payadilar. Bu immunitetni zaiflashtiradi. Turli kasalliklarning rivojlanishiga sabab bo'ladi. Bu esa o'z navbatida organlarning faoliyatiga xalaqit beradi. Tanadagi bakteriyalarning belgilarini bilish juda muhim. Ushbu videoda tanadagi infeksiya xavfi mavjudligini mustaqil ravishda qanday aniqlash mumkinligi haqida gapirib beramiz. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Odam organizmida 100 dan ortiq turli xil parazitlar joylashishi mumkin. Bular ko'zga ko'rinmas amyoba bo'lib, ular metrlab uzunlikdagi qurtlar ko'rinishida, qon va miyaning bo'g'imlari va mushaklarda, ichak va jigarning turli joylarida joylashgan bo'lib, ma'lum vaqt ichida tanada erkin harakat qila oladi. Tashqi mikroorganizmlarning mavjudligini o'z vaqtida aniqlash va ularning faoliyatini to'xtatish juda muhim. Ko'pincha uy hayvonlari boquvchilari, issiq mamlakatlarga sayohat qiladigan sayohatchilar, ekologiyasi past bo'lgan shaharlarda yashovchilar, immuniteti pastlar, bolalar va keksa yoshdagilar bunday infeksiya bilan kasallanishlari ehtimoli yuqori bo'ladi. Infeksiya bir necha sabablarga ko'ra sodir bo'ladi. Bular: issiqlik bilan ishlov berilmasdan ovqatlanish, ayniqsa xom go'sht va xom baliqni iste'mol qilish, xom va toza bo'lmagan suvni ichish xavfidir. Yoki hayvonlar bilan gigiyena qoidalariga rioya qilmaslik alomatlari bilan aniqlanishi mumkin. Organizmda mikroorganizmlar paydo bo'lganligining alomatlari: oshqozon ichak trakti parazitlari bilan bog'liq muammolar, tanadagi natriy miqdorini kamaytiradigan prostaglandin fermentini ishlab chiqarishga yordam beradi. Bu hazm qilishning buzilishi, diareya, parazitlarning ishlashi haqida signal va zaharlanish paytida yuzaga keladigan infeksiyalardan qutulishga urinish emas. Ba'zi mikroorganizmlar yuqori ingichka ichakda lokalizatsiya qilinadi va ular yallig'lanishni keltirib chiqaradi. Bu o'zini shishiradi va gaz shakllanishini kuchaytiradi. Katta parazitlar kasalliklarning rivojlanishiga yoki kuchayishiga olib keladigan organlarni to'sib qo'yishi mumkin. Safro yo'llarining bloklanishi sariqlik va turli kasalliklarga olib keladi. Jigarning bloklanishi ichak tutilishiga olib keladi. Qorin va oshqozonda og'riqlar, qorin bo'shlig'idagi og'riq zararli mikroorganizmlarning ingichka ichakda joylashtirilganligini belgisi bo'lishi mumkin. Ular yallig'lanishni keltirib chiqaradi va ichki a'zolarni bezovta qiladi. Natijada bu qorin bo'shlig'ida uzoq muddatli og'riqlarga sabab bo'ladi. Tanada chiqindilar, askaridlar, trematodlar va nematodlarning salitatorlari sifatida ishlaydi. Anal qichishish bu kechasi tuxum qo'yadigan ayolning pinvormusining ishlashi alomatidir. Shuning uchun qichishish kechasi ularning migratsiyasi paytida kuchayadi. Qichishish parazitlarning eng aniq belgilaridan biridir. Doimiy charchoq deb ataladigan surunkali charchoq sindromi ko'plab kasalliklarning alomatlari, shu jumladan parazitlarning rivojlanishi. Organizm u qanday bo'lmasin doimiy charchoq va zaiflik hissi sifatida o'zini namoyon qiladi. Kun davomida ishlagan yoki dam olgan bo'lsangiz ham, uyquchanlik kunning istalgan vaqtida ham kuzatiladi. Parazitlarning og'irligi, o'zgarishi, ovqat hazm bo'lishiga va nazoratsiz ishtahaning paydo bo'lishiga olib keladi. Bu esa vazn yo'qotishiga olib keladi va zararli mikroorganizmlarning toksik ta'siriga ega. Natijada shakar darajasi keskin pasayadi. Asabiylashish, qonning pasayishi parazitlar ishining xususiyatiga qarab ochlik tuyg'usini qo'zg'atadi. Tana qizamiq rejimda kaloriyalarni sarflashi va vazn yo'qotishi mumkin. Shuning uchun kaloriya iste'molini pasayishi vitamin va ozuqa moddalarining yetishmasligiga olib keladi. Tanani zaharlash odamni depressiv holatga olib keladi va faqat tozalanish orqali tinchlikni tiklay olishi mumkin. Bruksizm
Har qanday jins va yoshdagi odamlar tishlarni majburiy ravishda g'ichirlatishi mumkin. Bu qurtlar B12 vitamini ishlab chiqarilishiga xalaqit beradigan toksinlarni ajratib chiqaradi. Bu asab tizimining normal ishlashi uchun javobgardir. Tanadagi oz miqdordagi B12 miqdori jag' mushaklarining haddan tashqari kuchlanishiga olib keladi. Kamqonlik. Ichak shilli qavatida biriktirilgan qurtlarning ayrim turlari. Ular ozuqa moddalarini so'rib oluvchi qurtlardir. Trichomonas va turli protozoa. Ular qon hujayralarini boqish va oshqozon ichak trakti va qon aylanish tizimi bilan muammolar rivojlanishiga sabab bo'lishadi. Kamqonlik organizmda temir tanqisligi va ko'p miqdorda qon yo'qotishga sabab bo'ladi. Teri muammolari. Teri muammolari va germanikalarning paydo bo'lishiga olib keladi. Va yana bir narsa, odam ichidagi parazitlarning alomati bo'lishi mumkin. Svilchiya derazasi. Quruq kasallik, ko'plab kasalliklarning alomatlari. Ammo infeksiyani yuqtirgan taqdirda bu simptomlarning butun majmuasi bo'lib, terida turli xil toshmalardan tashqari kichik ajinlar, soch to'kilishi ham mumkin. Bir yoki bir nechta joylar va poshnalardan tirnoqlarning yiringlashidan kelib chiqadi. Bularning barchasi infeksiya tufayli ovqat hazm qilish tizimining yomon ishlashini ko'rsatadi. Mushaklar va bo'g'imlardagi og'riqlar. Ba'zi parazitlar ma'lum bir a'zoga joylashib, undan ozuqaviy moddalarni so'rib oladi. Boshqalari tananing atrofida harakatlanib, harakat paytida barcha tizim va organlarga ta'sir qiladi. Buni yuqtirgan odam artrit alomatlariga o'xshash bo'g'imlarda og'riqni his qiladi. Ko'pincha bu hol mushaklarda kuzatiladi. Bu immunitetning natijasidir. Boshqacha qilib aytganda, xorijiy mikroorganizmlarning paydo bo'lishi allergik reaksiya. Qurtlar mavjudligining belgilaridan biri. Hayotiy faoliyat jarayoni davomida allergiya parazitlar toksik moddalarni chiqaradi. Ular qon aylanish tizimiga kirib boradi. Bu allergik reaksiyaga sabab bo'ladi va bu mikroorganizmlar ichak membranasiga zarar yetkazishi mumkin. Hazm bo'lmagan oziq-ovqat zararlangan hududlarga kiradi va organizmlarning yallig'lanishiga olib keladi. Leykositlar sonining ko'payishiga javob beradigan eozinofillar allergik reaksiyaning paydo bo'lishi jarayonida ishtirok etishadi. Uyqu rejimining o'zgarishi. Har doim kuchli uyquga ketish, to'satdan tuning o'rtasida uyg'onishning boshlanishi parazitlarning paydo bo'lishining alomati bo'lishi mumkin. Ayniqsa uyg'onish vaqti 2-3 soatda bo'lsa, bu vaqtda jigar o'z faoliyatining eng yuqori nuqtasida bo'ladi va toksik moddalardan qutulishga faol harakat qiladi. Bu holda kishi qattiq qichima va og'riq his qiladi. Kemoroid rivojlanishining sabablaridan biri siz axlat yoki qon sinovlarida o'tishingiz mumkin. Parazitlar mavjudligini aniqlash uchun tashxis qo'yish kerak. Bakteriyaga qarab MRI, rentgenogrammani, endoskopiya yoki kolonoskopiya qilish. Birinchi, amoeba jigarga xom yoki iflos suv va kerakli muolajadan o'tmagan mahsulotlar bilan kirib boradi. Bu holatda tana haroratining o'zgarishi kuzatiladi. Jigar kattalashadi, teri sarg'ish tus oladi. Ikkinchi, gelmintlar ham jigarda lokalizatsiya qilingan va ularning kirib borishi uchun uning ishida jiddiy buzilishlarni keltirib chiqaradi. Zararlanganlar bilan aloqa qilish kifoya. Gelmintlar bir nechta alomatlar bilan tan olinishi mumkin. O'ng hipokondriyadagi zaif og'riq, tana haroratining ko'tarilishi, najas bezovtalanishi va asabiylashish muammolari. 3. Infeksiyalangan ko'lmakda cho'milish paytida ular jigarda oshqozon ichak trakti yoki o'pkada joylashadi. Ularning ishi mushaklar va bo'g'imlarda doimiy kashira og'rig'i, jigar kengayishi va taloqning, axlatning buzilishi. 4. Hayvonlarga, insonga va pichanga o'tadi. Uning xavfi shundaki, u asta-sekin rivojlanadi. Bu jarayon 10 yilgacha cho'zilishi mumkin va bu vaqt davomida bakteriyalar asta-sekin tanani zaiflashtiradi. Ularning ishlarida tana jigar og'rig'i bilan reaksiyaga kirishadi. Nafas olish qiyinlashishi, ko'ngil aynishi va qayt qilish hollari kuzatiladi. 5. Gigiyena qoidalariga rioya qilmaslik natijasida tanada dumaloq uzunligi 20 cm o'sadigan qurt paydo bo'ladi. Dumaloq qurtlar tananing umumiy zaiflashishiga va doimiy zaiflikka olib keladi. Harorat ko'tariladi. Yo'tal, taburey bilan bog'liq muammolar yuzaga keladi.
Bir nechta oddiy chora-tadbirlar infeksiyani xavfini kamaytiradi. Birinchidan, hayvon bilan aloqa qilgandan keyin qo'lni sovun bilan yuvish kerak. Ikkinchidan, iste'moldan oldin meva va sabzavotlarni yuvish kerak. Go'sht va baliqni ham yaxshilab tozalash zarur. Uchinchi tomondan, issiqlik bilan ishlov berish, suv sifatini nazorat qilish, qaynatilmagan suv ichmaslik va filtr sotib olish yoki shisha ishlatish eng yaxshi yo'llardan biridir. Xavfni kamaytirish, antiparazitik ta'sirga ega bo'lgan va ichak faoliyatini yaxshilaydigan mahsulotlar. Tarkibida probiotik bo'lgan mahsulotlarni o'z ichiga oladigan sut mahsulotlari. Shuningdek, sarimsoq, zanjabil va zerdachal, oregano va boshqalar. Menyudan oddiy uglevodlar va shakarni chiqarib tashlamang. Chunki ular zamburug'lar parazitlarning rivojlanishiga olib keladigan bo'lsa, ular tanamizga katta zarar yetkazadi. Ular bizning umumiy farovonligimizga ta'sir qiladi va immunitetni zaiflashtiradi. Turli kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Bir necha alomatlar bilan parazitlarni ko'paytirishni to'xtatish mumkin dorilar bilan. O'zingiz uchun foydali. Agar shunday bo'lsa, ushbu videoni yaqinlaringiz va qarindoshlaringiz bilan baham ko'ring. O'zingizni ehtiyot qiling va doimo sog' bo'ling. Doktor Uz kanalida ko'rishguncha.